Türkiye İçki İşler Ministri Süleyman Soylu Köşmeller İdaresi ve İstanbul Valilik tarafından Euro Asya Senet ve Körgez Merkezinde ötküzülgen iftar faaliyetinde Türkiye Milletler Cemiyetlerinin vekilleri ve Uygurlar bilen cem oldu. Minister Soylu Uygurlar tarafından kızgın karşılandı. Ular bilen ayrım görüşüp hatır söret küçtü. O bu yerde kılgan sözüde Uygur kıyırdaşlarımızın Türkiye'de turuş, işleş, davalaniş işleri hem de Türkiye pukralıqıga qabul qilinishi qatorliq jihatlarda qonunlar orqali qulaylik yaratiladi. İşkimiz ve ko'nglimiz sizlarga 24 soat ochiqdir dedi. İstanbul valisi Ali Yerlikya İstanbul'da 15.344 kişiye uzun müddetlik ikamet berilganligini, hozirgacha 1.245 Uygurga insoniy ikamet berilganligini bildirdi. Amerika Deniz Armiyasi paraxotlarining Xitoy bilan Tayvanni ayirib turgan Tayvan bo'g'ozidan o'tishi Xitoyni g'azablantirdi. Xitoy Amerikani qattiq ogohlantirdi. Singapurda o'tkazilgan Shangri-La dialogi yig'inida so'z qilgan Xitoy mudofaa ministri Wei Fenghe kerak bo'lib qolsa Tayvanga qurol ishlatishdan yanmaydiganligini aytdi. U Amerikani Tayvan bo'g'ozi va Janubiy Xitoy dengizidagi talash tortishlarga aralashmaslik haqida ogohlantirib, Amerika bilan urush qilish dunyoga ofat deb keladiganligini aytdi. Wei Fenghe agar kim bo'lishidan qat'iy nazar Tayvan masalasiga aralashsa, Xitoy oxiriga qadar uning bilan jang qiladi. Ba'zi davlatlar sirtdan kelib Janubiy Xitoy dengizida erkin dengiz savdosi nomida kuch ko'rsatyapti dedi. Kishilik huquq kuzatish tashkiloti Xitoy doiralarining Sharq Turkistonda musulmonlarni kollektiv shaklda ta'qib qilish, kuzatish va xohlagan tutqun qilish uchun bir yanfon yumshoq detal qo'llanayotganligini o'ttirib qo'ydi. Birlashma Markaz Supsi nomli bu app kishilarning so'zlari, nomuvofiq tok ishiltish qatorliq 36 xil ish harakatini nazorat qiladi. Sharq Turkistonda Uyg'urlar sistemalik bostirish va assimilyatsiya ilib berayotgan Xitoy yanfon yumshoq detaldan foydalanib kishilarning shaxsiy uchurlarini to'plamoqda. Amerika O'rta Sharqqa avatgan Lincoln Abraham nomli aviamatkining hujum gruppasi bilan yadro bombasi iqtidoriga ega B-52 bombardimonchi aeroplani Paris qo'ltig'ida manevr o'tkazdi. Birlashma agentlikning xabar qilishicha, Amerika Eron tahdidiga qarshi turish uchun O'rta Sharqqa avatgan Abraham Lincoln nomli aviamatkining hujum gruppasi bilan yadro bombasi iqtidoriga ega B-52 bombardimonchi aeroplani Paris qo'ltig'ida havo hujum manevr o'tkazgan. Quddus ishg'olining 52 yillik munosabati bilan Yahudilar shahrining har qaysi joylarida yurish va san'at faoliyatlari o'tkazdi. Isroiliyaning 1967-yili Quddusni ishg'ol qilganligining 52 yillik munosabati bilan ishg'ol ostidagi shaharning o'xshash bo'lmagan joylarida tabriklash faoliyatlari o'tkazilmoqda. Isroiliya askarlarining shu kuni atdigan Masjid Aqsoda jamoatga hujum qilish bilan boshlangan jiddiychilik bilan bir vaqtda Yahudilarning tabriklash faoliyatlari butun kun davomlashdi. Qalblar badur söygünü yaşıntıdığan. İnsanlar badur dostluqni hem bəhrlinidığan. Bayramlar badur söygü bilen kucaqlışıdığan. Sharq Turkiston başçılıqida asaret astidagi barliq mazlum davlatlarning azodlik tiliki bilan ro'za yitinglarni qizg'in tabriklaymiz. Ro'za yitinglarga muborak bo'lsin.